Topshiriq. Meni nonushtam. Axir bu Petko. Olam qo'riqchilari janob ko'rsichqonning uyi vayron bo'ldi. U esa ichkarida qolib ketdi. Tashvishlanmang. Hozir yo'lga chiqamiz. Yangi topshiriq. Manzil qishloq. Olam qo'riqchilari. Olg'a! Flash! Rainbow. Bo'ron. Olg'a! Qo'pol bo'ladi. Bo'ron tap. Rainbowchi. Flash quruvchi. Voy, janob ko'rsichqon. Qiziq. Tomchoy skanerdan o'tkazdi. Janob ko'rsichqon u yerda yo'q. Yo'qolib qoldimi u? Qanday yaxshi. Menimcha yer osti g'origa kirib ketgan bo'lsa kerak. Voy, Qishloq tagida yer osti yo'li va g'or juda ham ko'p. Menimcha uni uyi yer osti yo'liga ulangan bo'lsa kerak. U yerga kiradigan boshqa yo'li bormi? Oldin anavi daraxt tagidan kirilardi. Ammo uni yopib tashlanganiga ancha bo'ldi. Yuringlar o'sha tomonga. Bu tomonga. Uni buzishga to'g'ri keladi. Yaxshisi chetroq o'tinglar. Aha. Bo'ron kuchi.